İndeməslər aləmin seyr eyledim. Seyr etmən bir ya xeyr eyledim. İndeməslər aləmin seyr eyledim. Ah seyr etmən bir ya xeyr eyledim. Va acep alem eken bu alemi. Seyr qilsin bo'lsa har kimni g'ani. Unda bir to'ynuq ekan har bir bino. Ul binolarning ichida yo'q havo. Surisi yo'q, sahni yo'q, ayvoni yo'q. Akrabalar yo'q, aziz mehmoni yo'q. Bir ocağı, bir palasu, bir tanur. Bir taomu, bir libosu qayda nur. Aksari taomin bosibdir xori xas. Odami bor-ku va lekin benafas. İndeməslər aləmin seyr eyledim. Seyr etmən bir ya xeyr eyledim. Tam hem divar hem tuproq irur. Eski g'ordin ham qorong'uroq irur. Ustida sonsiz chumoli yo'rg'alar. Turli turli qurt qumursqa o'rmalar. Qor yomg'ir tomlarin qilmish xarob. Loyga aylanmish tani oliy janob. Bu binolar yonma-yon katta kichik. Ba'zisi kimni uyi nomi bitik. Ba'zisin ustunda naqshin korlik. Sangi marmarga bitib yodgorlik. Ermi xotinmi qarimi yoshmi? Jodi ko'zmi yo qalam qoshmi? Kambag'almi boymi yo olimmi de? Yo gadomi yo hokim ulkim edi? Yo gadomi yo halim yoki chapan? Kim tanib olgay suyakni rangidan? Bir-biridan farqi yo'q hech kimsani. Po'sti yo'q so'ngak faqat jismi ani. Ming takabbur bo'lsa ham da'vosi yo'q. Nozaninlar noz istinosi yo'q. Makr etarga holi yo'q makkorni. Holi yo'q toat uchun dindorni. Bir nafas ham og'zi sassirmas yo'q. So'kkichi til urg'uchi zo'rdas yo'q. Urdi yetdi yo'q uning bozorida. Qo'ydi chiqdi yo'q uning ro'zg'orida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguchi, ajralib sarmoyadan jim yotguchi. İndeməslər aləmin seyr eyledim. Seyr ettim mən bir ya xeyr eyledim. Bilan gul o'rniga chiqmish tikan. Kimsada yo'q madhu va sulof qof, yo'q g'araz ko'nglida ham jangu masof. Ko'zgu yo'q devoridan ko'rmas o'zin, qancha kir bo'lsa yuvolmaydir yuzin. Besh qo'lin og'ziga tiqqan nafsi bad, og'ziga tuproq to'libdir to abad. Kim riyokoru munofiq behayo, qolmish elni la'natiga doimo. Beadab bezoriyu xulqi yomoni, ulfati bo'lmish u manzilda ilon. Beadab bezoriyu xulqi yomoni, ulfati bo'lmish u manzilda ilon. Unda mansab yo'q, xushomad go'y yo'q, zebu zinat birla rangi bo'y yo'q. Unda yo'q hech kimga taqdiri nazar, xor kimdir bilmadim kim mo'tabar. Balki maygun labdan olmish lolalar, lola yuzlar qayda yo'qdir volalar. Jim yotarman degan bozbozlar, jim yoturman degan bozbozlar, komiga tuproq to'lib pardozlar. Indamaslar olamin sayrayladim, sayretimman beriyo hayrayladim. Tadbiru purkorlik qo'l kelmamiş, hiylayu ayyorlik qo'l kelmamiş. Ishlatolmay tilni ig'vogar xomush, qolmamiş oqilda ham bir aqli xush. Qo'l uzatmaydi tama bila gado, yo'q saxiy ko'nglida ham hayru saho. Bora bora poraxo'rlar jismi ham, el aro butkul yo'qolmish ismi ham. Noiloj zolim yotib bir bemajol, notavon mazlumda ham yo'q qiyli qol. Og'zida tuproq xasiz ochko'z baxil, hammasini yer yebdi qo'ymay yilma-yil, hammasini yer yebdi qo'ymay yilma-yil. Indamaslar olamin sayrayladim, sayretimman beriyo hayrayladim. Aldayolmasdan yotar aldoqchilar, komi qum to'lgan yotar ayg'oqchilar. Qo'ynida yo'qdir qalamkash daftari, yo'q erur qonxo'r qo'linda xanjari. Yo'q ularda iqtidoru ixtiyor, qishmi kuzmi bexabar yozmi bahor. Qancha ming yillar erur kim kun botar, qancha ming yillar erur kim tong otar. Kecha kunduzdan xabardursiz ular, butkul ermas bu tasavvur muxtasar. Tik yotur xomush yotur jim it yotur, tuprog'in ba'zan shamol bir qo'zg'atur. Ota ona birla farzand bir-birin, chehrasiga tashlayolmas ko'z qirin. Eri xotin boriqi shu aqrabo, Bir-biridan bexabardir mutlaqo. Bul so'zim ermas xurofotdan darak, bu haqiqat olami ibrat demak. Soati bunda sayohat ayladim, ham sayohat ming nadomat ayladim. Ko'zda yoshim bo'lg'ayirdi pardador, yig'ladim dil parda ichra zor zor. Vahmidan lekin tetik tutdim o'zim, o'ng tomonga nogahon tushdi ko'zim. Bu tamoni bo'ldi manga jilvagar, ustida unmishmi go'yo nayshakar. Qabraro qo'shnay sadosi avji bor, bu sado lolayladi beixtiyor. Avjidan ko'nglimga yetdi bir surur, shu zamon qalbim aro baxsh etdi nur. Kel, kel deganday bo'ldi manga shu zamon, bu nidoni tingladim jismimda zon. Aziz kishi qabristonni ziyorat qilib yurganlarida bir qabr ustiga ko'zlari tushib qolibdi. Bu qabr ustidan nayni navosi eshitilib, gullar, lolalar o'sib turgan ekan. Shu qabr ustiga kelib turib so'rabdilarki: "Ey Olloh, bu qabrda yotgan kishi kim edilar? Hayotiy davrlarda qandaqa inson bo'lib o'tgan edilar? Ne sababdan qabrlar ichidan nayning navozi, chiroyli bir gullar o'sib, ustida bilinib turibdi, qanday inson edilar?" deganlarida, Ollohni qudrati ila haligi qabrda ichida yotgan o'likka Olloh jon beribdida, shuni ichidan shunday javob eshitilibdi. Kel, kel deganday bo'ldi manga shu zamon, bu nidoni tingladim jismimda jon. Ko'z yumib shundan dedim: "Ey naynavoz, nayramuzidan xabar bergil biroz. Na sabab joyingda o'zga fayz bor, nega go'yo bu makoning lolazor? San kim erding bunga kelmasdan burun, manga holingdan xabar bergil bu kun." Deb ko'zim yumdim egib boshimni ham, menga go'yo keldi ovozing shudam: "Aydi farzand, men aytay, tinglagin, ne desam man zarra shak keltirmagin. Avvalo men pok beozor edim, xalq ishiga doimo tayyor edim. Umr o'tkazdim halol mehnat bilan, elni xursand ayladim san'at bilan. Ota onam dillarin shod ayladim, ruhlarin har lahzada yod ayladim. Hech bir insonga xiyonat qilmadim, hech yomon ishlarga odat qilmadim. Doimo qildim baxillikdan hazar, yaxshilikni o'yladim shomu sahar. Xalq uchun har ishda qildim mardlik, qilmadim nokasligu nomardlik." To'g'ri yo'l birla kechirdim man hayot, yurti xalqim manga qildi iltifot. Shul sabablardan makonim fayzlik, qil amal bo'lsa agar senda bilik. Shul ramuzni naytili birlam dedi, indamaslar olami xomush idi. O'zga yo'ndan keldi shuldan bir sado, bir nafas men ham deyin san tinglagin, so'zlarimni ol quloqqa anglagin. Shu gapni mana shu haligi chiroyli qabrdan eshitib, Siz jannatlarda yotgan ekansiz, hatto jannatiyligingizni qabringizlar ustidagi gullar bildirib turgan ekan deb 2-3 qadam yurganlarida bir qarovsiz qolgan, ustidan tikanlar o'sib, xarobaga aylanib cho'kib yotgan qabrdan ovoz chiqibdi. Ey inson, xarobaga aylanib cho'kib yotibdi degan. Zabonlik ayladim. Bir sovuq shoboda ham ko'rmay ravo. Hasta bo'lsa tinmayin izlab davo. Umr o'tkazdim. Hasta bo'lsa tinmayin izlab davo. O'stirardim ming mashaqqatlar bilan. Umrim o'tdi ne malomatlar bilan. Goh ozg'in, goh to'zg'in man o'zim. Yangi kelsin deb jigar bandu qizim. Goh buldor, goh bo'ldim qarzdor. Yuz berardi turli tashvishlar qator. Voyaga yetguncha bu ko'z qoralari, qomatim ham bo'ldi 100 000 poralar. Qoldirarman deb ularga bog'roq, men olib keldim dilimda qancha dog'. Qoldi unda naqshinkor koshonalar, qoldi yoru oshnam begonalar. Rizq uchun yolg'on yashil so'z ishlatib, ba'zida bir pul uchun boshim qotib, do'mbayib turgan bu tuproq ostida man yotib durman oyoqlar ostida. Kelmadi yillar ko'zimni ravshani, ya'ni ul boqqan farzandlar qani? Bu makonim ustiga bir yo'l qarab, bormi ayt hatto yog'ochdan panjara. Deb mani hayron lolaylar edi, bu tasavvur poymolaylar edi. Bu sado jondan kelur inson eshit. Bu sado jondan kelur inson eshit. E tirik yurgan tirik qadriga yet. Eslasin ruhimni avlodim desang, o'tgan ajdodingni sen ham hurmat et. Men bu ma'noni eshitdim jon bilan, ham qabul etdim buni vijdon bilan. Elga ham bu so'zni izhor ayladim, bir emas takror takror ayladim. Indamaslar olamiga sol nazar, san o'zingni qil ulardan bahramar. Ota onang ruhini esla shod qil, ya'ni yotgan maskanin obod qil. Ko'z yumib bu o'yi bu fikrat bilan, tashqari qo'ydim qadam hayrat bilan. Men dedim kel cho'stiyo hushyor bo'l, yaxshi niyat birla beozor bo'l. To'g'ri bo'l qilgin yomonlikdan hazar, el mazoring lavhiga rahmat yozar. Ilohiy mahmud qilgin ketarda, barchamizni xushnud qilgin. Zamirimdan guduratni judo qilgin, suyar yaxshi habibingga sallallohu alayhi vasallam. Suyar yaxshi habibingga hammamizni oshino qilgin. Balolardan asra yo Rabbim yurti xalqimizni. Parvardigor.